Barchaga salom. Do'stlar, bugun sizlar bilan men IK Craft o'yiniga bunaqacha mod qo'shdim, hozir ko'rasiz. Nimani? Shunaqa mod qo'shdim IK Craft o'yiniga. Endi o'ynaymiz. Bu zombi modi. Zombi mod endi. Xullas, zombi mod. Zombi karta qo'shdim. Kurashi ham o'zi o'zgacha bilinib turibdi. Hozir sizlar bilan shu insonlarni o'ynab ko'ramiz. Narigi videoyimda Squid Games o'ynagandim. Squid Gamesni bilsangiz kerak, albatta, kalmar o'yini. Bo'lmasa biz buni tugmachani bosish kerak. Nima qilish kerak? So'ng keyin shu oldik. Xo'p. Endi bu yerda nimalar bor? Bizda команда блок. Mana команда блок bu yerda bo'lmasligi kerak edi. Raketa. Raketa. Bir ko'rish kerak. USAniki, mana Amerikaniki. Hozir mana bu burchakchaga olib qo'y. Lekin Amerikanikiga o'xshaydi. O, anaqa sandiq ko'ryapman men. Sandiqda ichida nima bor? Bitta narsalar bor. Oh. Yaxshi, turbin bor ekan, keyin mana bu, keyin mana bu. Menimcha shular, menimcha o'shanaqacha narsalar nimaligini bilmayman. Lekin buni aniq poylaydigan. Shu. Yanada bo'rini ham ko'ryapman men. Ey. Qoch, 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 qoch. Yo'q, menga tegmanglar, menga tegmanglar. Menga tegmanglar. Menga tegmanglar. Xo'p, sandiqda nimalar bor ekan? Yo'q, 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 yo'q. Qoch, qoch, qoch. Qoch, o'ylar bo'lmasa bizda bo'ri. Men qo'rqinchli bo'z bo'ri. Nima edi? O'rmonlarning eng to'rimida nima edi? O'shanaqacha qo'shiq. Короче, mana bo'rilardan bir nima qilib qochib qutulish kerak. Qutulish kerak mana bo'rilardan. Mana bu zina bormi? Zina bor ekan. Shakra. Opa, sakraymiz. Opa, mana bunaqa sakraymiz. Menimcha bo'rilardan qutuldik. Taq, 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 taq. Yana sandiqlar bor ekan. Sandiqlar bor ekan mana bu. Nima mana bunaqa buzib turaveramiz. Ochilmaydimi? Hozir bunday o'ylaydi. Har doim yangi o'rtaga kirganda shunday bo'lib qoladilar. Anida mana. So degan survivalga qilib qo'yamiz. Creative o'tmaymiz albatta. Eshik ochsa bilan yo'q, ochib bo'lmaydi, lekin daraxt chopib chopib bo'ladi. Daraxtni chopib bo'ladi. Daraxtni chopib bo'ladi. Buni zombi bor ekan. Ha, bu o'q kerak emas, o'q. Va keyin ozgina temir, va keyin ozgina yana sho'rva. Menimcha bundan ortiq Zokir Babakir. Xo'p, keyin ketamiz, ketamiz, ketamiz. Yana qayerda sandiq bor ekan deb ketamiz. Xo'p, yana qayerlarda sandiq bor? Savol. Yana qayerlarda sandiq bor? Oho. Lavaga tegmaymiz albatta. Yana oltinmi? Menimcha oltin emas bu. Qanaqadir chirib qolgan nimalar parchasi. Yana zombilar kallar turibdi-ku. Gigant zombi, heli, heli. Heli gigant zombi. Yo'q, gigant zombi ham bor ekan. Lekin bitta narsaga tushunmayapman. Bu yerda aslahalar bor, to'g'ri, aslahalar bor, lekin miltiq yo'q bolaga. Qoch, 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 qoch. Mana bu bo'ri bor ekan. Bo'ri, bo'ri, bo'ri ekan, bo'ri bor ekan, bo'ri bor ekan. Bo'ri bor ekan, bo'ri, bo'ri bor ekan. Ana. Patronmi bular ham? E. Qo'l bilan uramiz, нафиг. Нафиг qo'l bilan uramiz. O'ldirma, o'ldirma, o'ldirma. Shakira, Shakira eshitdingmi? Nole, nole, nole. Sakra, yo'q, bo'lib qoldim. Mayli, xafa bo'lmaymiz, xafa bo'lmaymiz. Mana nima bo'lib. Yana o'yinga qaytib kiramiz, nima ham derdik. Bo'ri o'ldirib yubordik. O, mana bu sandiq bor ekan, lekin. Yo'q. Kerak emas. Pachoq. Xo'p, yana qayerlarda bor narsalar? Yana qayerlarda bor ekan narsalar? O, ana bu sandiq ko'ryapman men bitta. Ay, qo'yay, mana ko'rgandim-ku, ichidan narsa chiqadi-ku. Xo'p, qayerda? Mana kimdir yo'q yuboribdi. Ana bir lootlar bormikan? O, sandiq bor ekan, lekin sandiq ichida esa bo'lmagan bu narsalar. Men qo'rqinchli bo'ri. O, sandiq bor ekan mana bu ham. Samolyotmi bu? Что-то samolyotga o'xshayapti. Men kutgan narsa edi bu. Axir bu men kutgan narsa edi bu. Men kutgan narsa edi bu. Bu yerda nima kerak bo'lsa kerak. Menga ovuramizda. Зато loot, зато loot. Biznes, biznes. Bolaga o'chirish kerak bu. Yo'q. Yonmaymi? Hi. Endi bo'rilar o'zidan ko'rdim. Xo'p, qayerda yana boyagi sandiqchalar bor ekan. Yo'q, sandiq. Hu, yomon bu. Yomon degan, lekin yaxshi besh ketdim. Bittada o'ldirib yubordi bitta zombini. Bitta zombini bittada o'ldirdilar mana shu miltiqchi. Ha, voins. Mushukcha. Ha, mushukcha. O. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men qo'rqinchli bo'ri. O, sandiqlar. Sandiqlar. O, mana bu kachka, keyin mana bunaqa narsalar bor. O'ldirib qo'ydim. Mayli, xafa bo'lmaymiz. Bir ikkita narsalarni olishga ulgurdim degan umiddaman. Olibmanmi? Yo'q, olmabman. Lekin qaytish yasasam bu lekin. Qaytish menga nima kerak? Mana bu nima edi? Ha, mayli. Men uchun mana shu raketani ichida ham bir nima bo'lsa kerak. Bu yaxshi ham ularga tushib ketmadim. Bu aytaymi, bir nima bo'ladi mana shuni ichida. Men ko'nglim sezadi. Kitobxona qadar kitobni men nima qilaman? Xo'p, tepaga chiqib ko'raylikchi. Xo'p, tepaga chiqib ko'ramiz. Yo'q. Nima uchun bunday bo'lyapti? Oho, komanda bloklar joyi. Komanda blok bosh ekan. Ha, yo'q. Emas. Kerak emas. Kerak emas, kerak emas. O'zimni ovqat yetarli, shuning uchun ovqat olmay qo'ya qolaman. Yo'q. Hammasi bo'lmag'ur ekan. Bo'lmag'ur. Juda ham bo'lmag'ur. Ana edi tong otsa edi. Qani edi tong otsa edi. Qani edi, qani edi, qani edi, qani edi, qani edi tong otsa edi. Boyagi joyni topish kerak. Lekin shuni bilaman men. Men Ha, topdim. Voki joyni. Voki joyni ismi nimaligini bilmayman, voki joyni. Voki joy deysiz, voki. Lekin samolyotdan normalligini lus qilib oldik. Sola. Sola. Dars. Ota o'ldiraman men, nima deysan? Men kuchak ekan man. Men kuchak ekanasiga mumyomi? Mumyo. Oh. Yomon ot qo'ydim-ku. Xo'p, birinchi olamiz. Oddiygina spress. Yu. Bularni ham olish kerakligini shuni bilaman. 12 sabzi yaxshi. Oh, lekin zombi. Yo'q, o'ldiramiz. Yo'q, o'ldiramiz. O'lib qoldim. Zotan narsalarim sochilib ketmaydi. So'nishiga ham shukr qilish kerak. Va keyin bu bizda yangigina branjelit bor. Yangigina branjelit. Bo'lmasa biz yigana shu joyda ketamiz, bo'lmasa asl bo'lib qolaman.